Assalomu alaykum. Videoda reklama yo'qligi uchun like bosib do'stlaringizga ulashib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man qoshcha falaysa minna." Birovga xiyonat qilgan oldigan odam bizdan emas. Hozir ommaviy savollarda qayerga borsam bir xil savol berishadi. Variantchilik nima deydi? Variantchilik bu g'ish, xiyonat. Shunaqa holatlar bo'ladiki, o'zingizni vijdoningiz ko'tarmaydi shunda qilgani. Bir odam muhtoj bo'lsa, falonchidan qarzim bor deb berolmayotgandim, bar pul tutsam berolmaysiz, mashinangizni berib turing. 50 minglik mashinangizni 100 mingga bersangiz, men sizga bir yildan keyin 100 mingga baraka qilsam, domladan so'radim. Domla qanchaga bo'lsa olaverasan dedi, 100 mingga olaman ekan. Domla ham shariatni gapirib qo'yibdi. Mendan so'rasa aytaman, bir domla men 50 mingli mashinani 100 mingga olmoqchiman. Pulim ko'p bo'lsa olaver deganmi? Desam degandirmi? U siz og'ziga keldi, domladan so'radi, 50 minglik narsani 100 mingga olsam ruxsat ekan. 100 mingga berib turing, men sizga 6 oydan keyin qaytib beraman, qarzimdan qutulib turay deb, sizdan 100 mingli narsani olib, bittasiga yarim ming qo'yib o'tkazib, o'zbek bozorida 50 mingta. Uni bilib turgan odam, laysa minna deyapti. Man g'oshsha falaysa minni. Ravohi Muslim, Imom Muslim, Abu Dovud, Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda mo'min odamlarga hiyla qilgan, aldagan, xiyonat qilgan odam bizdan emas, musulmon emas degan ekanlar. Muslim odam birovni hayotiga evaziga yashamaydi. Bunaqa narsalar yo'q edi-yu, dadamizni davrida bormidi, opoqimiz davrida bormidi, nima uchun bugun bor? Bizga yahudiy nasroniy Yevropadan kirib kelyapti. Musulmonlarda laysa minna bitta qoida bor. Ikkinchi musulmon qiylan yesa, unda qarab turib, sog'im sigirim bor, sotaman, qazingdan qutulib tur, bir kun berarsan-da deydigan sodda xalqidik. O'sha sog'im sigirini ham orqasidan 50 ming olgan sog'im sigirini bitta kambag'al qiylan ekan gaplab 100 ming o'tkazish ongi yo'q edi bizda. Qachon bo'ldi bu musulmonlar ichida bunaqa xiyonat? Qachondan beri o'zimizcha musulmonni chuqur yitarib olib, ummiy bo'lib qoldik. Ey musulmonlar, ko'zingizni oching. Kimga ergashyapsiz? Kimning ummatisiz? Kitobingiz nima? Diningiz nima? Diningiz nasroniy, kitobingiz Injil bo'lsa, ayting, men sizdan kechirim so'rayman. Kechirasiz, siz Qur'onga xilof chiqaring. Siz nasroniy ekansiz deying. Musulmonmisiz? Ergashayotgan zotingiz Rasulullohmi? Ko'zingizni ochmaylikmi? Qilayotgan qilig'ingizni qaraylik. Bir mo'min birodar Alloh taolo Qur'oni Karimda innamal mu'minuna ikhva, mu'minlar hammasi bitta oila aka. Fa aslihu bayna akhawaykum, akangizni holatini o'nglang. Wattaqulloh, Allohdan bir qo'rqib qo'ying degan buyruq tursa. Biz uyimizda sog'in sigir o'shinga muhtoj bo'lgan odam kelib qolsa-yu, 50 mingga o'lganmiz, ketdilar deb 60 mingga, 100 mingga qarz olayotgan barq oladi. Boshqa iloji yo'q deb urib qolish bo'lyaptimi? Niyatingiz nima aytingchi? Masjid to'lli odam hammasi variantchi. Assalomu alaykum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka-i Mukarramadan sahobalar hijrat qilib Madinaga munoriga kelganda variant qildinglar. Hamma ish qilsin dedimi? Mana bugun Makkaliklar muhtoj. Madinaliklar bir yasashib oldi dedimi? Bir musulmonni munoriga ish qilib qo'ysa qani? Dedimi? Bugun musulmonlar nimaga million tarzib ketyapti? Sizni deb muhtoj bo'ldi. Hali haqdor ham sizsiz-da, to'g'rimi? Kelib olib, qizini oldida, kelinini oldida nomusi ketayotdingiz, to'lamasa bo'lmaydi. Kuzgacha turib turing. Kuzda beraman desa quloq solmayapsiz. Oxiri ikkinchi sizga o'xshagan bittasiga borib, shunaqa qarz berib turing, siz qarzga pulim yo'q-ku, mashina olmasam beraman. O'ta aqllida u. Oxirat o'xshatib qo'ygan. Domlasidan so'rab olgan. Domlasi ham o'ziga o'xshagan bitta domla. Masalan men. Mendan keyin so'rab olgan bo'ladimi deb. Biz ham sodda bo'pti bo'laveradi deb qo'yganmiz, shariatda bo'ladi. Lekin sizga vijdoningizga savol beray, Rasululloh shunday qilganlarmi? Endi Allohdan qo'rqaylik. Allohdan qo'rqaylik. Bir musulmonni yerga ishlaganimiz iymonga kelmaganmiz. Muslimni xor qilgani biz la ilaha illalloh demaganmiz. Musulmonni variant evaziga million qarz qilgani biz Allohga ishonmaganmiz. Biz Allohga ishonganlar boshqa bir musulmon qarzini to'lab qo'ygani iymon keltirmadik. To'g'rimi? Keyin
Seymour çay desa kirmaydi, desa pulingga variant chiqsam butyapti deydi. Shunaqa kasbi borlar bor. Puli ko'p. Ovoradi. Bittasi qasa pulga muhtoj bo'lgan joyda ish paydo bo'lib qoladi. 100 million narsani 50 mingga oladi. Keyin yana muhtoj bo'lganiga 150 mingga o'tkazadi. Bor shunaqa bolalarimiz. O'tirib tushunmaqchisdi. To'g'rimi? Allohdan qo'rqinglar. Rasulullah bo'lganda sizga otangizga barli dermidi? Sallallohu alayhi vasallam. Barakalloh oxiratingiz obod qilsin, musulmonni xor qil dermidi? Endi vijdoningiz yo'q bo'lmagan ishda qilaydi sizdan. Vay naftav keli. Istafti nafsaka qalbingdan fatvo so'ra, vay naftavka senga qaysi dondan, qaysi millatdan fatvo bersa ham deydi. Bo'ldi endi. Qachongacha qo'shar qilib o'rnana aytib qilaverasiz. Unga ham oxirat kerak. Bu ham Alloh taolodan ertaga javob berishi kerak. Qachongacha? Qachongacha musulmonni Yevropa xor qilgan joyi yo'q? Nasroniy kelib meni qo'shnimni yoki sizni akangizni millionga qarzga tiqib qo'ygan yo'q? Yoki Rossiyadan bitta nasroniy yoki Yevropadan bitta yahudiy kelib bitta musulmonni qarzdor qilib qo'ygan joyi yo'q? Men bilan siz domlasi fatvo berdi, omisi hukmni chiqardi. Ana variant ishini boshladi. To'g'rimi? Fatvoni men bergan bo'lsam, men sizlardan uzr so'rayman. Muhtaram jamoat, men omi ekanman. Kitob o'qimasdan Yevropaga chiqib qolgan ekanman. Kechirim so'rayman. Bu ishni qilmanglar. Men qaytib oldim shu gapimni. Lekin men unda deb gapirmadim. Mabodo bandachilik bilan gapirgan bo'lsam, mana men endi oldida kechirim so'rayman. Bu ishni qilmang. Musulmonni bunini ergish qilmang. Musulmonni qiylangan holatdan foydalanmang. Musulmon zarar qilib qo'shilga sotsa 1 millionlik narsasini 300 mingga olib qo'ymang. Bo'ldi endi. Haddingizni biling, holatingizni biling, iymoningizni esdan chiqarib qo'ymang. Alloh bizni ham unutib qo'ymasin. Bu yaxshi sifat emas-da. Qo'lingizda kasbingiz bo'lganda shu ishni qilmasiz. Tasavvur qiling, Abdurrahman ibn Avfni hayotini bir kun kesib muftidan aytdi. Abdurrahman ibn Avf degan sahoba o'tgan ekan. U zotni o'tgandan keyin borligini o'sha mingta quli bo'lmayapti, qo'llari qavarib qon oqib ketgan ekan. O'sha zot ishlayapsa, masalan, semirchi ayol yoki yuk tushirib, tuyalar yuk yuklayapsa, bitta qora qul deb ishlar ekan. Kelganlar kimisi boshliq, kimisi ishchi ajratilmas ekan. Shunaqa qattiq ishlar ekan, uni o'sha savdo qilayotgan tuyalarning ustidagi egarlari tillodan bo'lgan ekan. Egarlari. O'zi choy ichyapsa, bir kuni bitta chinida ovqat kelsa, bitta chinida ovqat kelsa. Yig'lom ishda hasr bo'lib qo'ygan ekan, choy ichmay qo'ygan ekan. Va qodi, men bo'lganman, men qodlana. Mus'ab ibn Umar. Umar, "Wa huwa khayrun 'inda Allohinni." Shunda deb yig'lagan ekan. Mendan oldin Mus'ab degan o'tgan. Allohga qasam, Allohga mendan ko'ra yaqinroq edi. Bir kunda menga qonni to'yib o'lib ketuvdi. Men bir chinoq qotishamanmi deb yig'lab, ishda hasr bo'lib qo'ygan ekan. Ro'zador xolatda ishlab pul topib yasab bo'lgan ekan. O'zi qattiq nongazob butun kiyim kiymay o'tib ketgan ekan. Hozirgilarda yangi moda paydo bo'libdi. Rasululloh kambag'alchilikni och qo'ygan, o'shunchun yo'g'irgan deyishadi. Ey, ko'zingni och. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Nurul Yaqinda kecha dars beryapti, bitta voqeani ko'rdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asr namozidan shom namozigacha tez-tez ehson qilib turar ekan. Bir marta ehson qilganda 70 ming dinor ehson qilgan ekan. 70 ming dinor. 1000 dinoriz 100 dinor va 1000 dinoriz qirg'iz puliga 7 millionga yaqin pul bo'lar ekan. 2 soatmi asrdan shomgacha 2 soatmi? 2 soatda qilgan ehsoningiz shuncha bo'lganmi? Masalan, 52 ko'paytir. 7 millionni 52 ko'paytirsa qancha bo'ladi? 3.5 milliard bo'ladimi? Siz asrdan shomgacha 3.5 milliard ehson qilgan zotmisiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir marta qilgan ehson har kungiz emas. Bir marta asrdan shomgacha qilib olgan ehsoni 70 ming dinor bo'lgan, 50 ming emas, ko'proq ekan. 4 milliarddan ko'proq. Lekin o'zlari qattiq nonga qonni to'ymay o'tib ketganlar. Ustida butun kiyim bo'lmaganlar. Usoma ibn Zayd roziyallohu anhu hayotini gapiryapti-dim, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ustida chakmonni kiygizib, qadarga qilgan ekan. Sizga sovg'a degan ekan.
o'sha kiygan chakmonini yelkasiga ilib Yaman yurtini podshohining vakillari ketguncha kiyib turgan ekan. 3 soat, 4 soat. O'sha Yaman yurtini podshohi o'z davrida kofir bo'lib islomga kirgungacha paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tadarruj qilgan, sovg'a qilgan kiyimlari sallallohu alayhi vasallam hadiyadan qaytmagan ekanlar. Hech qachon hadiyani inkor qilmagan ekan. Lekin kofirdan hadiya qilinsa, evaz bergan ekan. Sahobalar chaqirib, mana shu chakmonni narxini o'lchasalaringiz, narxini miqdorcha Yaman podshohiga pul berib qo'y desa, 50 ming dinor deb belgilagan ekan. Ya'ni 3.5 milliard. Haligincha pul bergan chakmonini 2 soat keyin hali elchilar ketishiga Usomon roziyallohu anhu ehson qildi. Oling siz deb. Sog' bo'ling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yo'qchilik ham bo'lmagan, sizdan boy bo'lgan. Sizdan to'q bo'lgan, sizdan butun bo'lgan tarixni o'qing, keyin gapiring. Lekin bizga o'xshab yalqov yotar bo'lmagan. Quduq kavlab, mehnat qilib bola chaqa boqqan. Telefon o'ynab yotmagan sizga o'xshab. Menga o'xshab. Bo'ldi endi. Xuddi ehson qilib oxirat hisoblagan odamdaqa, yechib qo'ygandaqa, hamma yoqni butkizib qo'ygandaqa, telefondan boshqa tilmaysizda. Opangiz pulga zor. Pochchangiz qiylanyapti. Akangiz ahvolini gapirmay qo'yaveraydi. Nimangiz yechilib qoldi? Namoz o'qiyapsiz ekan deysan boshqa masala edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu masjidga kirsa bir jamoa Umar roziyallohu anhu xalifali davrida xalifa endi boshqarsa bir jamoa namozdan keyin chiqib ketsa chiqmay o'tirganmiz. Uni o'ntozini nima qilyapti deysa yondagi Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu yugurib kelib bular shunaqa dunyoni kechib Alloh deb masjidda yotib olishni tanladi degan ekan. Desa chakmonini burab olib uchini baylab olib haligini urib ulagan ekan. Chakmonini bir uchini baylasa hali qattiq bo'lib qoladi-yu. Haligini uchini baylab olib urib ulagan ekan. La ajidanna ahadakum birontalaringni ko'rmayinki masjidda. Dunyosini tashlab olib, rizqini tashlab olib, Xudo banda kerak bo'lsa bog' bo'l deganingni ko'rmayin degan ekan. Banda kerak bo'lsa o'qib qol. Şey, osmondan tilla kumush olmaydi-yu deb urushmagan. Tur harakatingni qil. Umar roziyallohu anhudaqa odil zot bo'lmagan bo'lmasa. Ha bugun biz masjidda yotolmayapmiz, telefonda yotolmayapmiz. Ehson qilishni bid'at deymiz, qiziga qarashni shirk deymiz. Lekin telefon o'ynashga qarshi hech kim kurashmaydi. To'xta, erkak bo'lsa tur ishla. Quvvating ko'payadi, xotining suyunadi, puling ko'payadi deydigan bir nasihat qiladigan odamimiz yo'q. Hamma erkaklar qo'llari yumshaq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashqariga chiqsalar bir sahobiyni ko'rishsa qo'lida hamma yerlarda qattiq-qattiq tuyani o'rkachik haligi tuyog'ining taydagi qattiq joyi bor, ot taqqasiga o'xshagan qattiq qilgan. Nima bu ahvol? Qo'lingga nima qildi desa, ya Rasululloh, yukka turar qo'l qamarib ketdi degan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobiyni qo'lini ushlab olib Muoz ibn Jabal ekan. Muoz ibn Jabal qo'lini ushlab olib o'pib yuziga surtirmishdi. Ya Rasululloh, dam jalb qiling, nima qilyapsiz desa, bu qo'llar gunoh egasini gunohni kechirishiga sabab bo'lgan qo'llar degan ekan. Bu qo'llar bu egasini gunohni kechirilgan qo'llari degan ekan. Ishlamay yotib kasal bo'lib ketyapmiz, saxirimiz, silimiz, davlenamiz, qonimiz uyib ketyapti. Qon aylanmay qo'yib, bir yog'imiz ishlamay qoldi. Ishlayotganlar ustidan kulamiz. Kim ish oldim. Pul topmang, ishlang, hali pulni ehson qiling qanaqa ekan. To'g'rimi, hozir kasalmas odam yo'q, nima desa, boy puli ko'p kasalmas. Boylik siz boyligini ko'rmagansiz. Shunaqa boylar o'tgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muoz ibn Jabal qo'lini o'parmishdi. Ya Rasululloh, nima odam jalol qilasiz deb qo'lini o'rtasa, bu qo'llar egasining gunohini kechirilgan qo'llar. Bu qo'llar jannat hisoblangan qo'llar deb erkalatgan. Hadihi yadun yuhibbuha Alloh va Rasuluhu va la tamassaha an-nar degan ekan. Bu qo'llar Alloh va Rasuli yaxshi ko'rgan, do'zaxga tushmaydigan qo'llar bu degan ekan.